farzandingizda o'ziga bo'lgan ishonchni qanday uyg'otsa bo'ladi? Nima uchun ba'zi bir millatlarda o'ziga bo'lgan ishonch juda ham yuqori, ba'zi bir millatlarda o'ziga bo'lgan ishonch juda ham past? Katta savdogar insondan, badavlat insondan so'radim, siz qanaqa qilib shu saviyaga yetib keldingiz? Maktabimizda shu 1-sinf ham, 5-sinf ham bitta sinfda o'tirardik. Meni bag'rlariga bosib, "Bolam, sen kuchli insonsan, sen erishasan yutuqlarga" deb menga motivatsiya berardi. Farzandingizda o'ziga bo'lgan ishonchni uyg'otish sirlari. Men shu bo'yicha ko'p o'ylaganman. Nima uchun ba'zi bir millatlarda o'ziga bo'lgan ishonch juda ham yuqori, ba'zi bir millatlarda o'ziga bo'lgan ishonch juda ham past? Buni sababini o'ylab ko'rganimda shu Turkiyada yashayotganimda shu narsada isbotini topganman. Turk insonlari, turk millatiga mansub bo'lgan insonlar juda ham o'ziga uverim bo'ladi, o'ziga ishonadi. Jasur, mart va qo'rqmaydi. Shuning uchun ham turk biznesmenlari butun dunyoga sayohat qiladi, qo'rqmaydi, mahsulot sotadi va o'ziga ishonadi. Ularda o'ziga bo'lgan ishonch juda ham yuqori. Buning uchun nima qilish kerak? Men mana Turkiyada yashaganimda bir turk insonlarning uyida mehmon bo'lganman va shulardan bittasini uyida mehmon bo'lganimda u kishi katta savdogar bir inson edi va u kishining onalari bor edi. Men shu katta savdogar insondan, badavlat insondan so'radim, "Siz qanaqa qilib shu saviyaga yetib keldingiz? Siz universitetda o'qimagansiz, siz ko'p kitob ham o'qimagansiz, lekin sizda bu o'zingizga bo'lgan ishonch juda ham yuqori. Siz biznesingizni shu qadar rivojlantirib yubordingizki, mana butun dunyoga mahsulotlarni eksport qilyapsiz va mana minglab insonlarni ish bilan ta'minlab qo'ygansiz. Hamma davlatlarga chiqasiz, borasiz, savdo qilasiz va ular bilan bemalol na urivni gaplashasiz, o'shalarni ularni saviyasida gaplashasiz. Siz qanaqa qilib mana shunaqa saviyalarga yetib keldingiz?" deb so'raganimda, "Mana onamlar va otamlar katta rol o'ynaganlar. Men yoshligimda qishloqda tug'ilganman, tog'dagi bir chekka bir qishloqda. Maktabimizda o'sha 1-sinf ham, 5-sinf ham bitta sinfda o'tirardik. O'zi qishlog'imizda bir 30 ta, 40 ta, 50 ta bola bo'lardi. O'sha maktabimiz 50 ta bolaga mo'ljallangan kichkina maktab edi. Va meni otam ham, onam ham bilimsiz, ya'ni o'qimagan insonlar edi. Hattoki harflarni ham yozishni bilishmasdi" deb aytganlar. "Siz qanaqa bo'lmasa shunaqa bilim oldingiz, qanaqa bu saviyalarga keldingiz?" deb so'rasam, aytdilarki, "Anvarbek, men bir kuni maktabda o'qituvchimiz dars o'rgatdilar-da, men tushunmadim shuni. Qayta o'qidim, tushunmadim. O'qituvchimiz urush berdilar. O'qi, o'rgan, o'rgan" deb uyga keldim, keyin onamlarga bordim. "Onajon, mashina men tushunmadim, tushuntirib bering" desam, onam ko'zlariga yosh kelib, yig'lab, "Bolam" dedilar, "men o'qishni bilmayman, bolam, men o'qimaganman, lekin men seni ishonamanki, sen o'qiysan, sen buyuk odam bo'lasan, sen kelajakda bizani qishlog'imizdan chiqqan eng kuchli inson bo'lasan, eng mashhur inson bo'lasan" deb ko'zlariga yosh olib, meni bag'rlariga bosdilar. Shunday bir quchoqladilar. Ularning ko'zlaridan chiqqan yosh menga tegib, men shu yoshni his qildim va onamni yuraklarini urishini his qildim, mehrlarini his qildim va men ham yig'lavordim va men aytdimki, "Ona, men erishaman" dedim. "Men shu darslarni o'qiyman, men 5 olaman, men shaharga boraman. Men eng zo'r joyda o'qib, men katta buyuk odam bo'laman" deb niyat qildim. Va men o'sha kuni kechasi hattoki tushlarimda ham o'sha dars qilib chiqdim. Men shunaqa bir yig'lab xulab qoldim va kechasi ham yana bir uyg'onib qolganimda qarasam, onam kelib meni boshimni silab duo qilib o'tirgan ekanlar. "Ey Xudo, shu farzandim kelajakda buyuk odam bo'lsin. Men shunga ilm bera olmadim, lekin men bu farzandimga mehrimni beraman" deb shunchalik menga mehr beradilar, berardilarki, men shu onamning mehridan bahramand bo'lib, ilmga bo'lgan qiziqishim kundan kunga oshib ketardi va men shu kitoblarni o'qib va men niyat qildim, men kelajakda buyuk savdogar bo'laman, katta boy bo'laman, zavodlar quraman, kelajakda Turkiyaga, vatanimga foydali ishlar qilaman deb niyat qilganman va bunda hayotimda onamning roli juda katta bo'lgan" deb aytganlar. Onam menga shu mehr berib, "Bolam, sen kuchlisan, sen buyuk odam bo'lasan, sen qila olasan" derdilar. Darsimdan 3 yoki 4 baho olib kelib, "Tushunmayapman, ona, meni qobiliyatim yetmayapti, nima qilsam bo'ladi?" desam, "Bolam, ke damov ol" derdilar, "ke boshqa ish qilib tur" derdilar va meni boshimni silardilar-da, meni bag'rlariga bosib, "Bolam, sen
kuchli insonsan, sen erishasan yutuqlarga deb menga motivatsiya berardilar. Menga mehr berardilar va meni katta maqsadlarga yo'naltirib qo'yardilar. Men shu onamlardagi mehr uchun ham menda his tuyg'ular paydo bo'lgan va o'sha his tuyg'ular meni yutuqlarga erishishimga hayotimdagi asosiy motivatsiya bo'lgan. Va yana men boshqa turk insonlari bilan ham tanishganimda, ularni ham hayotida so'raganimda, ular ham xuddi shunga o'xshash misollar keltirishdi. Misol uchun Turkiyada bir professor, psixologiya bo'yicha professor bir do'stimiz bor. Shu qishloqning insoni ham qanaqa qilib o'qib, mana shunaqa katta yutuqlarga erishadi deganda, u kishi ham aytdilarki, odamlar oddiy qishloqda fermer edilar. Ular o'sha traktor haydab, men ham ular bilan borib qarashardim. Va biz katta oilada tug'ilgan edik, 7 ta farzand edik. Men katta o'g'il edim, ota-onamga qarashishim kerak edi. Dars qilishga ham vaqtim bo'lmasdi. Ko'pincha shu odamlarga qarashardim, dehqonchilik qilardim, bog'dorchilik qilardim. Ko'pincha kitob o'qishga vaqtim bo'lmasdi, lekin har doim kechqurun kitob o'qirdim va charchab o'sha partaga yotib uxlab qolardim. Shunda odamlar kelib, xafa bo'lib gapirardilar, men eshitardim shuni. Uxlagan bo'lsam ham, shu farzandim menga qarashyapti, dars qila olmayapti bechara bolam deb quchoqlab boshlarimni silab o'p qo'yardilar. Onamlar kelib bir bag'irlariga bosardilar deb bolam, biz senga ilm olishingga yordam bera olmaymiz, lekin biz har doim sen duo qilamiz. Sen kuchli odam bo'lgan, professor bo'lib ketgan, kelajakda katta yutuqlarga erishgan deb har doim sen duo qilamiz deb bag'irlariga bosib onam mehr berardilar. Keyin o'sha ota-onamni mana shu qishloqdagi hayotidan men xohlardimki, shunaqa hayotdan chiqib ketaylik biz. Ya'ni shu ota-onam kelajakda mana shu qishloqimizdan ham buyuk insonlar chiqsin, mashhur insonlar chiqsin deb intilganman. Ham mehnat qilib, ham kitob o'qib, keyin o'sha litseyga kirganimdan keyin shahardagi litseyga imtihon topshirib kirganman va o'sha yerda ilm olganman va umrimni shu ilm olish bilan o'tkazardim. Va ba'zilarida o'sha pul yetishmovchiligi bo'lsa ham odamlar telefon qilardim, xafa bo'lib endi etolmasdim deb borib magazinlarda shu gruzchik bo'lib ishlardim. Magazinlarda sotuvchi bo'lib ishlardim. Sartaroshxonada o'sha tozalovchi bo'lib ishlasam ham, lekin pulni o'zim topish harakat qilardim. Qishloqqa qaytib borganimda o'sha bir oyda bir marta ota-onam bolam qiynalyapsanmi? Senga pul bera olmaymiz deb siqilib, ular ham lekin bag'riga bosib menga mehr berishardi. Menga shirin gaplar gapirishardi. Menga motivatsiya berishardi. Menga umid berishardi. Ular menga bolam, sen erishasan, sen shu qishlog'imizdan chiqqan bir yagona bir professor bo'lasan, qishlog'imizga shon-sharaf keltirasan, sen kuchli mashhur inson bo'lasan deb menga shu gapni qayta-qayta aytaverishardi va bag'riga bosib, shu boshimni silab menga ahamiyat berishardi. Meni o'zgachaligimni bildirib qo'yishardi. Men shu oilada men qobiliyatliligimni, men o'zgacha bir insonligimni his qilardim. Men shuni his qilganligim uchun ham menda shu motivatsiya bo'lardi, menda maqsadimga intilish paydo bo'lardi. Men dangasalik qilmasdan ko'proq o'qib, boshqalardan o'zib ketib, hayotimda o'sha katta yutuqlarga erishganman. Amerikaga borib o'qiganman va mana katta professorlik darajasiga erishganman deb aytganda, hozir u kishi Turkiyadagi mashhur psixologiya bo'yicha professorlardan biri hisoblanadi. Mana shunaqa ko'plab insonlarni kuzatganimdan keyin shuni bildimki, farzandga qadirib nega o'qimayapsan? Nega tupoysan? O'qisang bo'lmaydimi? Qadirib maktabingdan gap eshitaveramanmi? Nega sen qo'shnining o'g'liga o'xshamaysan? Qara, o'rtog'ingni mana 5 baholarga o'qiydi, sen o'qimaysan deb kamsitmasdan, uni urishmasdan, naborot unga ko'proq qaytanga unga ko'proq bolam sen kuchlisan, sen o'qiya olasan, seni qobiliyating yetadi, harakat qil, sen erishasan, sen mendan ham kuchlisan bolam, albatta erishasan deb shu bolamizni bir duo qilib, shu bolamizni bir bag'rimizga bosib quchoqlab, unga mehr berib, uni boshini silab, unga yana qayta-qayta unga motivatsiya beraversak, uni qayta-qayta uni yo'naltiraversak, o'ylaymanki farzandimiz albatta katta yutuqlarga erishadi. U albatta 5 baho olish shart emas. U biron bir sohada katta yutuqga erishsa bo'ldi. Agar biz farzandimizga mehr bersak, unga har doim yaxshi niyatlarimizni tilayversak, uni boshini silasak, unga to'g'ri yo'l ko'rsatib, doimiy ravishda uni qo'llab-quvvatlayversak, farzandimiz o'ziga bo'lgan ishonch paydo bo'ladi-da, u hayotda o'z yo'lini topadi va hayotda katta yutuqlarga erishadi, xudo xohlasa. Agar berayotgan ma'lumotim sizlarga yoqqan bo'lsa, tanish bilishinglar va o'rtoqlaringizga ulashishingizni so'rab qolaman. Mabodo savollar tug'ilgan bo'lsa, izohlarda savollaringizni kutib qolaman.
E'tiboringiz uchun rahmat.